Assalamu alaikum aziz dostlar. Hemmenlerge güzel İstanbul'dan salam. İstanbul'da bu güzel hemmenlerge ma'lum bo'lgan bu Bosfor dengizi, yani Marmara dengizining bir qismi bo'lgan Asiya Avrupani tutashtiradigan ko'vrik, yani Boğazning yendiki bu güzel manzaralik joyda o'tirib, har biringlarga salom yo'llab o'taman. Bu salom yo'llashimdagi sabab bu kitabım, yani Uyg'ur umum tarixining 6-tomi. Yani onun qo'shimcha nomi bo'lgan Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati tantanasi va tragediyasi nomli kitabım 6-tom 2-qismi İstanbul'da resmi besilib chiqdi. Mana kitap qo'limda turibdi. Bu kitap 1933 yılı 7. aydan taki 1934 yılı 7. aygacha bo'lgan aralıqda Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatining qurilishi, uning davlatchilik tuzilmasi, uning hokimiyat qurilmasi, uning harbiy, askeriy, bu ma'muriy, moliya, iqtisod, savdo, madaniyat va boshqa butun sistemlari asos qonundan tortib tafsili bayon qilingan. Oxirida Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatining raisi bo'lgan Xo'jina Zojilning Sovet ittifoqining ismi o'ttirib tushishi bilan Shingsay hukumati birlashib, birlashma hukumat qurilib, Urumchiga qaytishuvchi bo'lgan oraliqdagi butun Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati tafsili 680 bet bilan tafsili bayon qilingan. Kitapның albatta 5-tomi bor. 5-tomi 1931 yıldan 33 yılgacha bo'lgan Qumul tağlarından başlangan inqilobning bütün jarayoni so'zlangan. Bu 6-tom 2-qismda bo'lsa, Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatining qurilishi Sabit Bamollamning yetakchiligida 34-yilgacha bo'lgan shu 1 yil tafsil bayon qilingan. Jami kitap 680 bet, bir qism suratlar kirgizilgan. Bu kitapni yozish uchun Angliyaning arxiv materiallari, Sovet ittifoqining arxiv materiallari, hatto Xitoy Tayvandagi ba'zi Xitoylarning qoldirgan arxivlari, tarixiy shaxslarımızın yazıp qoldirgan materialları ve shuningdek yana şu davrdagi bir qism yozilgan asarlar, yozuvlar, jurnallar ve başka nurg'un materiallardan foydalanilgan. Shu munosabat bilan ko'pchilikning o'qirmanlarimning davomli bu kitobni o'qishini umid qilaman. Bu kitobdan xalqimizning siyosiy hayoti, taqdiri, kelajagi haqida tajriba saboqlarni tariximizni yakunlashiga bir turtki bo'lishini umid qilaman. Hammalarga cho'nqur sevgim, salam.